Alpamış Medya takdim etədi. Alpamış Medya. Demiyemez, devlet eden gamcıymaz, kıyıp aydmaz
yaşınım, kibriklerim imaz. Sen erdektin tavlarına mihman bulduk domram. Bu tavlarım şüvisel ya tavlardan kemimesir. Emekem bulam bağda, karan kıyasa oda. Bir pesle aytayıqda ustaz şagird indi sen erdektin tağda ey koşğaysa jürekke gel jaylansana bahşılarım toyları gayab bahşı olup saylansana Erdektin tavlardan ustaz şagird vaylansın eyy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 y
sen eredekte domram ey ey sen eredekten sanatoryası domram bütün cihanda beylesin ey ey bizlerge yem nasip kıl sen eredekten nanımın tuzlar ey ey sanatoryası açıldı sen eredekten domram ey ey üzülmesin mihmallardan izler ey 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 Assalamu alaykum mana bugun Surxon yo'lda katta bayram katta to'y buning mana mana guvoh bo'lib turibsizlar Sangardakni so'rib Sangardak tog'larining bag'ridan shunday Sangardak sanatoriyasining ochilishi bu kutilmagan bir voqea bo'ldi. Bir juda odamga bir xolamshibir bizga yaxshi xabar bo'ldi. Surxon ahli butun O'zbekiston, butun dunyo keladigan darajada shunday ta'mirlangan ekan. Rahmat. Yurtboshimizga rahmat. Shu yillardan chiqqan mardlarga rahmat. Mana bugun Alpomish media mana jamoasi kelgan ekan. Ishonibmiz O'ktam Hakimov. Ay ishonim. Ishonni ko'rib bugun yechilib ketdik ishonim. Jon boshdan bos degan endi bo'lyapti ishonim. Doiraday toshayapmiz. Alhamma olib jo'shayapmiz. Mana sharshara go'zal sharsharaga oshayapmiz. Rahmat. Mana bugun mana Sangardakda Alpomish media O'ktamjon Hakimov ishonib firimizning ham studiyasi ketdi. Meni hech yozmasdi bilmayman o'g'aylarni. Chunki o'zimiz ham sho'rchilanda. Keling mayli shu Alpomish mediaga bir chiroyli bir yaxshi termalarni mana ustozlarning kerak bo'lganlarim o'tiribdi. Aslim do'stim mana ustozim o'tiribdi. Sirqoshim. Bir endi bir jo'shib aytib berayim bir termani. Keling Sodiq boshim bir aytib qiziq qilayiq. Ay erkonini xushlayiq, sozim qo'lga ushlayiq, sodiq jana kelaver, aytishuvni boshlayiq. Alpomisha mediaga bir maydon, aytishuvni boshlayiq. Keladi aytaversam tilimi, do'mbiralar yarashadi qo'lima. Xush kelibsiz mehmonlar, Surxondaryo yilimi. Men arvata qoshqacha, men bilmayman do'mbiram. Ko'shimda necha yoshqacha, qarqa-qar joyda baqirgan bilan aslidan aka ovozing boshqacha. Arali arali, do'mbiramda qo'shag'ani qarali, sizday qo'shiq aytgali, aslidan aka bor hali. Osmonda bor hulkar bilan qorazi, jamon aysam bo'lma mendan norozi. Aslidan jannam boshlading sodiqjon, aslidan do'stim ham xopirlarning xorazi. Birdan ulab ketayig termalarni sirasi. Ya ustozim uyga borsa ya sog'inganga o'xshaydi kecha tishiga kirganmi chechamning chirozi
ودغا دي من ودغا اتسالن نره تودغا شمچغا قنره خدغا اي يلغا تويلر بيرده يرت باشم داي بيغغا بنداي تويغا باخشجان تاوشمز بو تويلرغا صدغا ايتسن ينده صادق جان باخش ينده آغا حياري Tavlarday sevleti var, Surhandarya adamı. Mihmanlardan karaya, basıldı ya uzaklardan kadamı. Evin birinci gülleydi, baba tavdın badamı. Saratanda sayalaydı, Sengirdek'te şerşerede karaya. Orta Asya'nın adamı. استرماز برسن هم دریا سخر بالالر آرام گاخه ایش خزل برسن ترمز مرورده آلتن سایغا کرک بیرده یا خوشه ایپگه اینده سهد گاخه سرخانم ده کرک بیرده سنگردک سنگردک سهد گاخه مستقلق شمالار یسبتم یا مستقلقم و تزکی یجلد باسبتم منا بگنا پراب سایچلر بیرم دیا اصل دن دوستم صادق جم بزگه یم خدمت نصب اتیا واسمند یارق واینا خز تایقا پراب سایچلردن تاینا وای آلامزدا خدمت کس خواکنا عبد کریم بابا وزم از گسر خانده ره چه قشم بلاده بتوی دنگ یکنی های یاری سرخاندار یم سوزلالی مهنت یشه تنده غلالی چروه داره تبخان کمالی باغ بستان دان دستان سرخانم پلوان وزکن چبخان وزکن سرخانم کم کرغنده باردر دستار سوان باره شرچه و سنگونم باره کم بلمیده دین او یلدن مایامن امینه کورب خورسن بولدم سنگردک ده سناتوریانن آچلش مراسم تویینی به خزمت ده کردم اصل ده نکم بوینی های تازاده ده بو تاولاردن خواسه اکیلاده یه بلبللاردن سیراشنن نواسه کرمگنلاردن کیلاده یه حواسه گیاخلار کبه بیرگه کب دمغنن خوشال اقبالاده دواسه یه کلاه بیرسن بو یرلرگه یاخشلار یا کیلاب جاسن جنات ابترین نصب بسا باخشلار یا دل داشته یکم بسات عبد خادر بابای ها باخشلار قیام باشلانش خش باشلان هنن کمریه که پتاب کته کم وسنا بایسن تاودن باوردا بکتر بکتر قار بوسا عثمان ازم دای شایرلارنن شیر بوسا آمان خاننن آدم قسو دوایای اگر کم سار بوسا
hayara dombra qara tarlarini jo'shasin ayollariga payandazlar to'shasin amminga kirsin Usmon Azimday shoir bobom amming yil umr ko'rsin yashasin dombaramdan qo'shag'ana tarlar qayerga borsa ovozimga dombiramning juri bor bir uzilsa dombiramning torlarining biri bor yuragimdan joy og'ana Usmon Azimning yozgan qancha she'ri bor hayala ustoz jana sizga mana taza Yav aytmaq bizga endi qaranglodam Ey Surxonim Alpamish kepti ustozim Usmon Azim Baxshilarga ham ko'p termani endi qarang yozgana Karvon ko'rdimda qarang o'zi yozgana Ey dunyoni ya qarang shoir bo'lib kelgana Necha parilar yetalmay yo'lda jimini o'zgana Alpomish Media